Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, koronavirus butun dunyoda bo'lganidek, O'zbekistonda, mamlakatimizda ham tang iqtisodiy va ijtimoiy vaziyatga sabab bo'lyapti. Albatta, hukumatimiz qo'ldan kelgancha bu vaziyatni bartaraf qilishga bel bog'lagan. Biz ham chetda yashab yurgan o'zbekistonliklar va O'zbekistonni do'stlari bunga jim qarab turgimiz kelmadi va bu borada qo'ldan kelgancha yordam berish maqsadida bir xayriya aksiyasini boshladik. Britaniyadagi o'zimizni tanishlar bilim madaniyat markazi boshchiligida bir xayriya kampaniyasi qilish fikri tug'ilgan payti Fransiyadagi yurtdoshlarimiz ham xuddi shunday bir vaziyatni boshlaganini eshitdik. Ular O'zbekiston bilan birdamlik shiori ostida Yevropani barcha shunday O'zbekistonga befarq bo'lmagan o'zbekistonlik yoki O'zbekistonni do'sti bo'lgan insonlarni, tashkilotlarni bir oraga yig'ib xayriya kampaniyasi boshlashganini eshitdik va Britaniyadagi o'zbeklar ham boya aytganimdek bilim madaniyat markazi boshchiligida xayriya kampaniyasiga qo'shildik. GoFundMe degan xayriya yig'ish platformasida biz ham o'zimizni hisobimizni ochib bu yerdagi faol o'zbeklar, O'zbekistonga befarq bo'lmagan tashkilotlar, xususan elchixona, O'zbek-Britan hamjamiyati, bilim madaniyat markazi va juda ham ko'p faol vatandoshlarimiz shu xayriyani boshladik. Xayriyadan asosiy maqsad mamlakatimizdagi meditsina sohasi uchun kerak bo'lgan, meditsina sohasida ishlayotganlarga yordam bo'ladigan, bolnitsalarimizga yordam bo'ladigan ma'lum bir jihozlarni yoki medikamentlarni O'zbekistonga yuborish. Bu albatta yig'iladigan mablag'ga bog'liq. Bizning maqsadimiz iloji boricha 100 ming yevrodan ko'proq pul yig'ish. Bu albatta bo'ladigan xayriyalarni miqdoriga bog'liq. Hozir mana 2 kun ichida Britaniyada qarib 2,5 ming funt atrofida, Fransiyada qarib 3 ming yevroga yaqin pul yig'ildi va umid qilamizki, bir oy ichida biz oldimizga qo'ygan shu 100 ming yevro yig'ish maqsadini amalga oshiramiz va kerak bo'lgan O'zbekistondagi bolnitsalarga, kasalxonalarga, tibbiyot xodimlariga lozim bo'lgan anjomlarni va kerakli moslamalarni yuborishga harakat qilamiz. Xayriyalar boya aytganimdek veb-sayt orqali, onlayn xayriyalar xayriya qilish orqali bo'lyapti. Bunda shaxslardan kelib tushgan pullar bilan birga ko'pchilik tashkilotlardan ham pul kelyapti. O'zimizni o'zbekistonliklar asos solgan turli xil firmalar ham juda ham katta pullar yuborib turishyapti va bu bizni yanada shijoatlantiryapti. O'ylaymizki, bu qilinayotgan xayriya kampaniyamizning natijasida biz qanday bo'lsa ham shu meditsina sohasida, tibbiyot sohasida faoliyat olib borayotganlarga qandaydir yordamimiz tegadi va shu orqali biz ham mamlakatimizdagi vaziyatni bartaraf bo'lishiga va shu orqali mamlakatimizdagi hozirgi tang vaziyatni tez orada bartaraf bo'lishiga o'z hissamizni qo'shamiz deb umid qilyapmiz.